Savolni ayolni qulog'idan oldin qalbi eshitadi. Bu savolni u har kuni, har lahza o'ziga beradi. Lekin javobi uning qo'lida emas. Uni qiynamang. Voy, falonchi farzandli bo'ldi deyishdan sizga nima naf? Yoki hijolatdan yerga kirib, toshib chiqayotgan ko'z yoshini qaysi kiprik ostiga yashirishni bilmay turgan abgor holatini ko'rib huzur qilasizmi? Doktorga bordingmi? Eringiz ham sog'lommi? Necha yil bo'ldi to'yingizga? Balkim eskicha qilish kerakdir degan safsatalarni bas qiling. Robbim yozgan taqdirni muhokama qilish ishi sizga qolgani yo'q. Qanchadan qancha shifokorlar u tabiblar ostonasida turib, son sanoqsiz dorilar va muolajalar jarayonini boshidan kechirganini, har oy yaxshi yangilik ilinjida doktor eshigi oldida sarg'ayib, qalbi ado bo'layotganini siz bilmaysiz. Oling, niyat qiling kelin deb qo'liga chaqaloq tutqazmang. Ezilib qon bo'lgan yuragini battar g'ijimlamang uni. To'shak hidi emas, ko'z yoshi hidi keladigan yostig'ini battar ho'l qilmang. Ichingizda pinhona duo qiling. Shuni o'zi kifoya. Sizga ham farzand bersin deb qilgan yaxshi niyatingiz u uchun xolis duo emas, qon oqayotgan yarasiga sen tug'massan degan tuz bo'lib sepiladi aslida. Shu so'zlarni eshitmaslik uchun odamlardan qochib berkinib yuradi. Bechora demang, achinmang. Ular aslo bechora emas. Ular Allohning suygani aslida. Shunchalik Robbimga suyukliki, qayta-qayta duosini tinglash uchun unga buyuk sinov berdi. Hali bu sinovning mukofoti ko'zlarni quvontiradigan darajada bo'ladi. Yangilik albatta bo'ladi. Hali yostiq quchgan bu tana o'g'il qizlarga to'lib ketadi. Joynamozda tinmay duo qilgan bu jismdan inshaalloh Ka'ba imomlari, qori yigitlar, ummatni tarbiya qiluvchi qoriya qizaloqlar tug'iladi. Yangilik bormi demang. Bu savolni ayolni qulog'idan oldin qalbi eshitadi. Bu savolni u har kuni, har lahza o'ziga beradi.